Jabhadan uzoqda, osoyishta damlar. Bu musulmonlarning aksari urush hududlarida xizmat qilishgan. Bugun ular boshqa bir vazifani ado etishga hozirlanishmoqda. Haj ziyorati. Harbiylarga Saudi safari oldi maslahatlar berilmoqda. Britaniya qurolli kuchlari 4-chi yildirki hajga o'z hayotini jo'natadi. It means a lot to me because this is one of the pillars that we need to fulfill as a Muslim. So getting to Hajj, I am very very happy. It is a place where you're going to have millions of people together doing the same thing without any worldly concerns, just being themselves and just praying. Saudi Arabistonga safarni Britaniya harbiy rahbarlari dastaklashadi. Ular qurolli kuchlar jamiyatning bir bo'lagi bo'lishini istashadi. Ammo harbiylik safidagi musulmonlar soni 1%dan kamroqdir. Harbiylik bu raqam kattaroq bo'lishini istaydi. Biroz oldin ular musulmonlarni qurolli kuchlar safiga qo'shilishga targ'ib qilishga qaratilgan kampaniya boshlashdi. Another reluctance comes from the point of view that if a Muslim then bunga xohish yo'qligi harbiylik islomga mos emas degan qarash bilan bog'liq. Britaniya qurolli kuchlari safida imom borligi va men ulardan biri ekanimni aytishni istayman. Va agar ular bizga qo'shiladigan bo'lsa, e'tiqodlari bilan bog'liq barcha ehtiyojlari ta'minlanadi. Va mana bu musulmonlar haj safariga o'tlanisharkan, e'tiqod va mamlakatga xizmat qilish o'rtasida hech bir ziddiyat yo'qdek.